Tepadagi. Birinchilik. 36000 chiqibdi metri. Metr, ha? Ha. Qirligi. Pastdagisi. Ha, ikkinchi qatordagi. 29000 chiqibdi. Bu pastdagi. 32ligi 23000 chiqibdi, i 25ligi 19000 chiqibdi. Mana bu yerda yupqasi bor, 25lik deb. Bu 16000 chiqibdi. Bo'lar yani. Metrcha yozdi. 32lik yupqasi bu. Hop, tepadagi. Ha, tepadagi. Bu 32lik yupqasi. Ha, 19000 chiqibdi, qalinligi 1.5, i buni qalinligi 1.305. 25lik ham shunday. Profillach? Profil. Bir stena qalinligi 21000 chiqibdi metri. Metr. Metr 21. Metrajga sotiladi. Ha, metrajga sotiladi. 4 xil bor varianti. Profil 4 ga 4 qilib 4 xil. Bu 1.2 qalinligi 26000 metri. Mhm. Mana bu yerda 1.305 bor. Bu 27000 chiqibdi metri. Mana bu yerda bunisi 28000 chiqibdi. 1.5 qalin, 1.5 qalinligi. Bular? Ha. Mana 4 ga 2.5 yonidagisi 1.2 qalinligi 23000 metr chiqibdi. Mana bunisi 4 ga 2 bo'l, bu ham 1.2 pastdagisi. 22000 chiqibdi metri. 15 litr turbalari ham bor. 12000 chiqibdi metri. Qalinligi 1.4. Shundoq. 20 litr turbamiz bor. 1.2 qalinligi bu ham. Bu 14000 chiqibdi. 3-2 profilimiz bu. Bu 16000 chiqibdi. Oq halot metal. 1 lim deyman qalinligi. 1 lim. Bu ugonliklarchi? Ugonlik 40 talik. Qalinligi mana o'zlaringiz ko'rib turibsizlar, normalni 21000 chiqibdi metrni. Qirg'izniki bu. Zavod Bekobod zavod emas, qirg'izniki. Qirg'iziston. 6 ga 6 bo'lib 1.2 qalinligi bu 43000 chiqibdi metri. 6 ga 4imiz bor. Qalinligi ham 1.2 bu 37000 chiqibdi. 2 ga 2 birligi bor. Bu 13.5000 chiqibdi. 1.5 ga 1.5 0.9 bu 7.5000 chiqibdi bunisi. Keyin mana bu yerda pastda 2.5 bor. 1.2 qalinligi 17000 chiqibdi metri. Metri nechimi? Keyin 10 ga 5imiz bor. 1.8 qalinligi bu 15000 chiqibdi metri. Darvozalar yonboshi ishlasa. Yo'q, karobkaga qaradi. Mana xuddi mana shunday daraza. Karobka. Karobka sey bo'laveradi. Stoyka sifati ham bo'ladi. 10 ga 5ga 3 xil varianti bor. Qalin nafsligiga qarab. Qalin nafsligiga qarab. Mana bu 1.2 qalinligi. Oq. Qalinligi halotni. Mana bu qora garaj deydi. 1.4. Narx har xilda narxlari. Mana bu 1.8 profilimiz. Bu 55000 metrga chiqadi adashmasam. Shivillardan sotiladi mana bular ham. 80000 metr mana buni. Qirg'iz shivillar yupqa. Bu yoqqa ko'rsating. Orqadagi Bekobod eng yaxshisi 95000 chiqibdi. 90dan qilib beramiz. Nechilik edi bular? 10lik deyiladi. Kelasam 10lik. 10lik ha. Bu nechi qirg'izniki? Qirg'izniki 80000 chiqibdi. 80000 bu Bekobod. Bekobod 95000 chiqibdi. 85000 metr. Mana bu listlarimiz bor. Tayyor gullar ham ular darvoza ishlatiladi. Xuddi mana shu listlarimiz. Qora listda 220000 chiqibdi kashtali list. Shuturish ha? Ha, shuturish 220000 chiqibdi. Mana bu yerda 1.2 bor qalinligi. Bu 270000 chiqibdi donasi. Bu qalinroq ha unga nisbatan. Ha, unga nisbatan u kashtaligi bu. Bu qalinligi 1.2. Yog'lari gullar. Guli yo'q. Qasoni shu. Mana shular ham shu atrofga qalinlikka chiqadi. Bular. Tegalarimiz bor mana bu yerga. Tegalar 10lik, 20lik. Bu ham darvozalar yonboshi ishlatiladimi? Ha, darvozalar yonboshi ishlatiladi bular. Bularga ham har xil narxi. Razmeriga qarab stoykalarimiz bor, kravat stoykalari. Kravatlar. Bular qancha kravat chiqibdi? Donasi? 2000 donasi. Gullarimiz bor, gullar olibsiz ha. Ha, oldim. Tiyagalar qanchadi bular? Narxlar? Tiyagalar endi bitta dona yasab otiladi, endi isozda chiqib ketgan, endi kiyga kirib ta so'rasa. Ularni ham tushiraylik.
Metraj hamasi ha bular. Metrga. Birinchi devor tayyorlaymi? Bu 17000 chiqibdi metri. Mana bu 17000. Bunisi 16lik. 17000. 17000. Bu 18talik. 18lik. 19000 so'm chiqibdi bu. Bu 19000. Bu chi? Bu 12talik bekobot. Bekobot. 10000 so'm chiqibdi metri. Mhm. Mana bu yerda sexniki bor. Mana hammasi sex mana pastdagilar. Mana 11.70ligi 6000 so'm chiqibdi. Mana razmerga bop 5 metrli, 6 metrli, 7 metr, 3 metr, 2 metr so'raganlar. 5.5 mingdan chiqibdi metri. Mhm. Mana bu 5.5 simimiz bu, 5.5 lik simimiz. 6 deb yuritiladi. 6 lik simda, 6 lik sim deysha. Qancha metrmi? 2200 sim chiqibdi metri. 2200. 5 chiqibdi. 10.5 qilib beramiz. 10.5 mi? Bekobotniki. Qalinlik shunaqa narxga chiqadi. Mana bular ham shu ahvol. Bular mana qalini 52lari 140 ming chiqadi. Ey, ular kashtalilari bu. 135 ming chiqadi. Profil shu ha? O'nga 5lik 5. O'nga 5lik profil. Mazdalarda katta risk bo'lmadi. 1.5 yarim. Tagidagimi? Ha, tagidagi. Bir donasi ha? Necha necha bular? 1.25 ga 2.5 1.6 qalinligi. Qancha chiqadingiz? 720 ming donasi. 1 kampirlik qanchadi bular? 600 ming bir kampirlik. Materiali sizlarsizmi? Materiali o'zimizda, usta xalqi. Hammasi ichi ha? Hammasi ichi. 600 ming nasi lozim qilib ketdi. 650 ming nasi o'sha paytda turdi. Keyin beramiz. Kraskalangan tayyor mana 650 mingdan komplekt. Yo'qlar narsalar. Narx nota narsalar. Narx pul keyin klik orqali savdo qilsa bular beraman. Bu darvoza ham zakaz ha? Ha, zakaz. Hammasi zakaz. Telefon raqamlarini qo'yamiz, mana bemalol telefonlashib olasiz. Mana bemalol do'stlar zakaz bersangizlar bo'ladi. Mana lisa ham yasab berishadi. Bir kompleksiga 650 mingdan mana o'zini qo'shimcha qo'yib beriladi. Faqat taxtasi o'zi qo'yib oladi. Ya'ni bir jupa 650 ming usta haqqi ranglab tayyor qilib beriladi. Mana bu yerda mana perelar bor. Bemalol reshotkalar yasatsa bular. Siz xohlagan, masalan, gul tanlanadi. Reshotka yasab beriladi.